Toshkent Davlat Agrar Universiteti Markaziy Osiyoda qishloq xo'jaligi sohasining yetakchi oliy ta'lim muassasasi hisoblanadi. Ushbu ta'lim muassasasi 1930-yil 26-mayda O'rta Osiyo qishloq xo'jaligi instituti nomi bilan tashkil etilib, 1934-yil Toshkent qishloq xo'jaligi instituti, 1991-yildan Toshkent Davlat Agrar Universiteti deb yuritilmoqda. Hozirgi kunga qadar universitetni 81 ming nafardan ortiq malakali mutaxassis tamomlagan. Shundan 2900 nafardan ortig'i magistrlar hisoblanadi. Toshkent Davlat Agrar Universiteti tarkibida 3 ta Nukus, Termiz, Andijon filiallari mavjud bo'lib, ularda 1 ta akademik litsey, 5 ta markaz, 17 ta fakultet va 71 ta kafedra faoliyat yuritadi. Ulardagi bakalavriat ta'lim yo'nalishlari soni 26 ta, magistratura mutaxassisliklari soni 23 ta. Umumiy tahsil olayotgan jami talabalar soni 14780 nafar. O'qituvchilik kasbi bu juda ham sharafli kasb hisoblanadi. Avvalambor mana shu kasbni tanlashimda menga juda katta xizmat ko'rsatgan yoki bo'lmasa shu kasbni tanlashimga yordam bergan insonlar bular avvalambor mening otam va onam hisoblanishadi. Mana shu o'qituvchilik kasbini agar tanlamaganingizda siz boshqa qanaqadir kasbni tanlagan bo'lardingiz deb mendan so'rashganlarda ham men avvalambor shu yana shu javobni bergan bo'lardim. Men o'qituvchilik kasbini tanlagan bo'lardim. Bu kasb egalari mashaqqatli ishlar bilan, mashaqqatli jarayon bilan shug'ullanishlariga to'g'ri kelib qoladi. Universitetda o'qib yurgan paytlarimizda o'qituvchimiz bizga kurator bo'lgan rus o'qituvchisi Yelena Grigorovna Petrovani juda ham yaxshi ko'rganman. O'sha kishiga o'xshagim kelgan. Juda ham mehribon o'qituvchi bo'lgan, hammani bir xil hurmat qilgan. Juda ham yumshoq gapirganlar. Men o'sha kishiga juda ham taqlid qilganman va o'sha kishidek katta o'qituvchi bo'lishni orzu qilganman. Har doim o'zimda orzu bo'lgan, men ham katta o'qituvchi bo'lish dek nomga musharraf bo'lishni orzu qilganman. Kompyuter savodxonligimni oshirganligim bir antiqa bir davrga to'g'ri kelib qoldi. Ya'ni men Hindiston davlatiga tashrif buyurganimda kompyuterda faqat yozishni bilardim, faqat terishni bilardim. Boshqa hech qanaqa savodxonligim unchalik yetarli emasdi. U yerga borganimizda bizga hamma o'qituvchilarimiz e-mail orqali vazifa jo'natishadi. Yana e-mail orqali biz ularga bajargan vazifamizni tashlashimizga to'g'ri keladi. Yana hamma narsamizni faqat kompyuter orqali bajarishimizga to'g'ri kelib qoldi. O'shanda menda endi qiyinchiliklar bo'ldi. Chunki menda yetarli bilim yo'q. Shunda men jon jahdim bilan kirishganman kompyuterni o'rganishga. O'shanda men qiynalganman, ya'ni bir o'qituvchimiz bizga e-mail orqali vazifa jo'natgan. Va men o'sha vazifani jo'nata olmayapman. Yonimdagi afrikalik bir qizdan iltimos qilyapman. Mening pochtam ishlamayapti. Menga pochta ochib bera olasanmi iltimos deganman. U menga pochta ochib bergan va o'sha pochtam bilan hali ham men nima qilib faoliyatimni yuritib kelayotgan edim. Yaqin atrofda men yaqin kunlarda o'sha pochtamni o'zgartirdim. Yoshligimda onam tarix fanidan dars bersalarda menga mana bu ishni menga yordam bersang bo'lardi deb kichkina bir narsalarni yozib, uni o'quvxonadagi stent devorlariga, devordagi stentlarga ilib qo'yishga nima qilishardi. Yordam berishing kerak deb aytishardi. Lekin mana bu ingliz tili kasbini tanlaganim mening otajonimning kasblari bo'lgan. Albatta bu davlat kasbi hisoblanadi, chunki ota kasbi davlat kasbi deb bejizga aytishmagan. Bu kasbni tanlab men umuman kam bo'lmadim. Erishgan yutuqlarim juda ham ko'p. Masalan, 20 yil umumiy o'rta ta'lim dargohlarida yosh avlodga ta'lim tarbiya berish bilan faoliyat olib borgan bo'lsam, keyingi 10 yillikda mana kattalar ta'limi bilan shug'ullanib kelmoqdaman. Ya'ni katta andragogika ta'limi deb olsak ham bo'ladi buni. Shu ta'lim bilan shug'ullanib kelmoqdaman. Agar o'sha 20 yil davomidagi faoliyatimga bir nazar soladigan bo'lsam, unda erishgan yutuqlarim ham juda katta.
masalan, o'sha davrda men oliy toifali oliy toifali o'qituvchi sifatida faoliyat yuritganman. Bu endi oliy dargohga, oliy o'quv yurtiga kelgandan keyin yutuqlarim undan-da kattaroq bo'ldi. Ya'ni men chet elda, xorijda malaka oshirib kelish nimasiga nima edi? Unvoniga emas endi shunaqadir yutuqqa ega bo'ldim. Xorijda 3 oyga malaka oshirib keldim. Va xorij mutaxassislari bilan birgalikda bizga juda ko'p ishlarni, ilmiy ishlarni olib bordik. U yerdan juda ko'p o'qituvchilar bilan hamkorlik qilyapmiz. Hozirgi kunda o'quv tarbiya ishlarini yaxshilash borasida juda ko'p ishlar olib bormoqdamiz. Yaqinda mana oliy ta'lim vazirligi tomonidan bir o'quv qo'llanmamga grif mualliflik nimasini oldim, guvohnomasini oldim. Bu ham buning men erishgan katta bir yutuqlardan biri hisoblanadi. Har bir o'rganuvchi, u masalan passiv o'rganuvchi bo'ladimi, aktiv faol bo'ladimi, ular o'sha passiv o'rganadigan o'quvchiga ham, o'rganuvchi ham, o'rganuvchini ham hurmatlab, uni kelajakda qanaqadir yutuqlari borligini ta'kidlab, unga yaxshi muomalada qilishlarini har doim bu shaxsga yo'naltirilgan ta'lim sifatida yondashishlarini juda ham xohlar edim. Mana biz 2003 yılda Avloniy nomidagi pedagog xodimlarni qayta tayyorlash nimasida Jahon banki investitsiyasi hisobiga fasilitator lavozimiga tayinlandik. U yerda bizga xorij tajribalarini o'rgatishdi. Shunda bizga ta'kidlashdiki, har bir bilim oluvchini biz katta buyuk shaxsdek qabul qilishimiz kerak. Ularni hurmat qilishimiz kerak. Ularga doim rag'batlantirishimiz kerak va yordam qo'limizni cho'zib, ularni har doim ta'kidlab turishimiz kerak. Bu shaxsga yo'naltirilgan ta'lim sifatida hozirgi kundagi metodikaning eng bir hamma yondashadigan yondashuvi deb hisoblanadi. Doimo biz qiyinchiliklarga duch kelamiz va o'sha qiyinchiliklarni oqilona hal qilishga erishishimizga to'g'ri kelib qoladi. Bu degan nima degani? Ya'ni bizga keladigan studentlar, o'quvchilar har xil xarakterda, temperamenti har xil bo'ladi. Biz ularga ko'nglini topgan holda muomala munosabatini yo'lga qo'yishimizga to'g'ri kelib qoladi. Ularga motivatsiya berib, hozirgi kunda mana shu tilni o'rganishda kerak bo'ladigan bilim, malaka va ko'nikmalarni qanday egallashliklarini juda bir to'g'ri tushuntirib bilishlarimiz kerak bo'ladi. Motivatsiyalarni qanday bersak bo'ladi? Mana hozir motivatsiyalarni studentlarimiz, ya'ni mana shu tilni o'rganadigan jarayonda o'qituvchi tomonidan emas, balki mana bu kompyuter texnologiyalari tomonidan juda ko'p bilimlar egallanmoqda. O'shalar bilan ham studentlarni rag'batlantirib, ya'ni ular bilan ularni to'g'ri oqilona foydalanishni qo'llashlarini o'rgatishimiz juda ham muhim hisoblanadi. Bu degani, ya'ni mana bu informatsion texnologiyalardan o'rganuvchilar, ya'ni yosh avlod vakillari to'g'ri va oqilona foydalanishlari kerak. Ya'ni bo'lmaydigan, nimaga to'g'ri kelmaydigan narsalardan emas, ko'proq bilim olish sohasida foydalanishlari juda ham muhim deb o'ylaymiz. Endi tilni o'rganish bu juda ham oson jarayon emas. Ba'zi birovlar aytadiki, men necha oyda men IELTS darajasiga yoki bo'lmasa sifr darajasini olishim mumkin deb juda ko'p o'rganuvchilarimiz, studentlarimiz so'rab qolishadi. Bu avvalambor o'qituvchi, men ularga bergan javobim shunaqa bo'ladiki, avvalambor bu o'qituvchiga bog'liq emas. O'qituvchiga faqatgina 30% mana shu jarayonning 30% bog'liq bo'lsa, qolgan 70% talabaning, ya'ni o'rganuvchining o'ziga bog'liq degan javobni beraman.
bilim olish bu nina bilan quduq qazish degan gapdir degan. Mana shu nimalarni har doim yoshlarga ta'kidlab, ularni to'g'ri yo'lga boshlab, til motivatsiyalarini yetarlicha ta'minlab va ularni rag'batlantirib, dars davomida turli xil interfaol metodlardan foydalanib, darslarni o'tishga harakat qilaman. Yana men erishgan yutuqlarimni nima qiladigan bo'lsam, mana xorijda malaka oshirib keldim. Undan keyin hozir o'zimizning mana davlatimizda chet tili xodimlari uchun bir necha imkoniyatlar, qulayliklar yaratilmoqda. Shulardan bittasi tilni o'rganganligi, bilishlik darajasi bo'yicha test markazidan qilinayotgan imkoniyatlar. Mana shu imkoniyatdan ham to'g'ri foydalanganman. Ya'ni CEFR sertifikatiga loyiq deb topildim va bugungi kunda men o'sha sertifikatdan oqilona foydalanyapman. Toshkent davlat agrar universiteti tillar kafedrasida jami 40 ta o'qituvchilar bo'lib, ulardan 5 tasi nemis tili o'qituvchilari, qolganlari ingliz tili o'qituvchilari. Bular orasida eng men maqtadigan o'qituvchimiz bor, u Otamurodova Salomat. Bu o'zining mehnatsevarligi, bilimga chanqoqligi sababli men uni o'zim faqat ijobiy tomonlar bilan yaxshi taniyman. Shu ular Salomat haqida men bir qancha yaxshi ijobiy fikrlar aytmoqchiman. O'zini tinimsiz mehnatlari bilan bu bilimi ingliz tili darajasi C1 darajaga erishgan. Undan tashqari mana shu ishlab yurgan jarayondan beri Salomat bir qancha sertifikatlarga ega, malaka oshirish sertifikatlariga, bular ham xorijda, ham respublikada olgan sertifikatlarni aytib o'tishim mumkin. Biz mana ijtimoiy so'rov so'raganimizda ham talabalar tomonidan faqat ijobiy javoblar olganmiz Salomat haqida, chunki u yaxshi pedagog, yaxshi metodist va yaxshi mutaxassis deb bilaman Salomatni. Lekin biz bilasizlarki, o'qituvchilik juda ham mashaqqatli kasb bo'lganligi sababli ancha qiyinchiliklar bo'ladi. Lekin bu qiyinchiliklardan o'zining juda ham tirishqoqligi bilan yengib o'tib kelmoqda. Salomat deganda bitta mehnatsevar ayolni ko'zimda oldiga keltiraman men. Biz Salomat bilan o'zi aslida jahon tillarida o'qiganmiz birgalikda. Keyinchalik bir yil oralig'ida ikkalamiz ham ishga kelganmiz. Shundan buyon birgalikda ishlaymiz. Juda ham mehnatsevar ayol. Jonkiyar, mehribon ona birinchida. Keyin biz birga ishlagan paytimizda hech qachon ishdan bo'yin tovlaganini ko'rmaganmiz. Har doim o'sha ishlariga mas'uliyatli bilan yondashadilar. Yangiliklarga juda ham o'ch ayol. Qayerda yangilik, o'sha o'zimizni sohamizga oid bo'lgan yangiliklar bo'lsa, o'sha yerda Salomat. Hindistonga o'qishga borib kelganlarida men ham harakat qilganman, lekin men o'sha narsaga unaqa mas'uliyat bilan yondashmaganligi uchun qolib ketganman. Lekin Salomat bu nimaga yetib oldi, o'sha Hindistonlarda o'qib kelib, o'zini malakalarini oshirib kelib va bu malakalarini biz bilan birgalikda baham ko'radi. Ko'rganlar. Ota-onaga o'zining farzandining baxtli bo'lishini, erishgan yutuqlarini ko'rishdan kattaroq baxt bo'lmaganidek, men ham o'z farzandlarimdan shunaqa yutuqlarni, muvaffaqiyatlarni kutib qolaman va ularning shu yutuq komil inson bo'lib yetishlariga men juda ham Allohdan so'rab qolgan bo'lardim. Universitetda o'qib yurgan paytlarimizda o'qishga boradigan bo'lsak, tramvaylarda ko'proq trolleybuslarda, tramvaylarda ko'proq o'shalardan foydalanganmiz jamoat transporti sifatida. Mana hozir bugungi kunda u transportlarimiz hozir harakatda yo'q. Uning o'rnini ko'proq mana
yengil avtomobillar egallab ketdi. Metrolarimiz mana liniyalari ko'payib ketdi. Juda ham qulayliklar yaratildi. Bugungi Toshkent hozir bundoq qarasangiz, hech qanaqa Yevropa shaharlarida eng mashhur sanalgan London shahrimi yoki bo'lmasa Osiyo mamlakatlaridagi Yaponiya shahrimi o'shalardan qolishmaydigan darajada juda ham katta o'zgarishlarga ega bo'lgan shahar hisoblanadi. Larga qarashdi ham juda ham bir nimasiman fanatiman desam ham bo'ladi. Ish qilib gullarga qarashni, hayvonlarga qarashni juda ham yaxshi ko'raman. Bu mening hobbim hisoblanadi. Darsdan bo'sh paytimda ko'proq uy ishlari bilan shug'ullanishga, tansiq taomlar qilishga, pishiriqlar pishirishni juda yaxshi ko'raman.